erkaklarga rahim qiling ayollar bir ayol turmush qurganidan 17 yil o'tib quyidagi gaplarni aytib qoldirmoqda ishonchim komil bo'ldi erkaklar Alloh yaratganlarning ichida eng chiroyli suratda yaratilgan xilqat ekan u qo'lida boriniki opa singlisi qizi onasi ayoli nabiralari uchun sarflab yuboraverar ekan o'zini navqiron yigitligini sog'ligini ayoli va bolalari uchun qurbon qilar ekan har kuni mehnat gohida juda kech qolib ishlaydiyu shikoyat ham qilmas ekan erkak garchi tirikchilik ishlari bilan mashg'ul bo'lsa ham bolalarning kelajagini qurish uchun tinmay mehnat qilar ekan tirishar ekan oilasini mustahkamlashga urinar ekan shunday bo'lsada turli tuman malomatlarga qolaverar ekan u ishida xo'jaynisidan yoqimsiz gaplarni eshitib kelib gohida ota onasidan gohida ayolidan dakkilar ham eshitar ekan shunda ham isloq etishga ekan. agar o'zini chalg'itish uchun aylangani chiqib ketsa mas'uliyatsiz er uyda qolsa dangasa va yalqov farzandlarini tarbiyalash uchun qattiq teksa ularga minnatchi yoki vahshiy agar biroz erkin qo'ysa bolalarning tarbiyasiga beparvo ayolini ishlashdan qaytarsa oilada diktator ishlashga ruxsat bersa tekinxo'r shunday bo'lsa ham bolalarini o'zidan yaxshiroq bo'lishiga umid bilan tinmay shikoyatsiz mehnat qilarkan bolalari uchun dunyodagi eng zo'r mukofotlarni olib bera olmasa ham o'zi qodir bo'lgan eng yaxshi sovg'alarni hadya etar ekan ona to'qqiz oy farzandini ko'tarib yursa ota bir umr uni mas'uliyatini ko'tarib o'tar ekan bildimki agar uyning erkagi salomat bo'lsa dunyo salomat qolar ekan har bir ota va har bir erni hurmatini joyiga qo'yinglar aziz ayollar sizlar uchun qancha qurbonliklar qilganligini hatto bilmaysizlar ham